Assalomu alaykum, hurmatli avtopritsep ixlosmandlari. Bugun navbatdagi pritsepimiz sotilyapti. Razmerlari менен tanishtirib o'tsak, razmeri 1.30 ga 2.30, bortlari 3 millimetrlik qalin listdan ishlangan, krillari de 3 millimetrlik listdan ishlangan. Kobalt diski, kobalt ballonlar, ramalari shibillerdan, resorlari traktorning pritsepinin resoridan, tartari shibillerdan ishlangan. Zamogi 1 tonna 400lik. Ajag'amiz parkovini o'zi olib keldi. Parkovini bесплатно установка qilib berdik. To'q montajlarini jalg'ab berdik. Bu pritsepimiz naqqa 7,5 million so'mga sotildi. Dokumenti bilan. Ikki diski ballonni, ikki kobalt stupitsani ajag'amiz o'zlari olib keldi. Uni 500 mingga baholab 7,5 million so'mga berdik pritsepni. Kimga qanday pritsep kerak bo'ladigan bo'lsa, 88 dan 059 21 01 telefonuna звонок etib baylanishsangiz bo'ladi. Pritsep ishlab chiqaruv manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Qanliko'l rayoni Oltingul ovul fuqarolar yig'ini Xo'jaovulda joylashgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.